Qoidabuzarlik sodir etib harakatlangan Lacetti avtomashinasining videolavhasi ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur lavhaga asosan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borildi va ushbu transport vositasi ushlandi. Aniqlanishicha, haydovchi hali haydovchilik guvohnomasi olmagan o'rta maktabning 10-sinf o'quvchisi ekanligi ma'lum bo'ldi. 8-chi sonli maktabning 10-sinf o'quvchisiman. Men bu qoida buzarligini buzganim uchun juda afsusdaman. Va bunga qiziqib, shu ko'pgina internetlarda ko'rib, o'shanga qiziqib shu narsalarni qilgandim. Hozir hammasini ko'z oldingizda olib tashlayman. Haydovchilik guvohnomasini olsam, o'shandan keyin avtomobil boshqaraman.